G'oyan tekshirib ko'rdinglar, oladigan odam bor, qiziq, xalqqa manfaatli, qanaqadir bir jamiyatdagi og'riqli masalani hal qilyapsizlar-da. Ko'p chet eldan kelgan o'rtoqlaringizdan bitta so'rasanglar, men har doim so'rayman. Qaysi kim kelsa, delegatsiya keladimi, o'rtoqlarim keladimi, hamkorlar keladimi, kim kelsa ham har doim so'rayman. Aytamanki, nimadan qiynalyapsan deyman. Ular kelgandan keyin 4-5 kundan keyin qiynalib boshlashadi. Chunki u yerdagi ko'nikib qolgan narsasi bu yerda bo'lmaydi-da. A biz bu narsaga ko'nikkanligimiz uchun ahamiyat bermaymiz. Mana Abdulla Arif aytadiku, qullikning eng yomon tarafi shundaki dedi. Vaqt o'tib qul qo'lidagi kishanlarga mehr qo'ya boshlaydi dedi. Biz misol uchun tiqilinch avtobusga o'rganib qolganmiz. Misol uchun-da, svet o'chishiga o'rganib qolganmiz. Suv ketib qolishiga o'rganib qolganmiz. Yana nima o'rganib qolganmizda? Bu hayotimizda chunki biz shuning ichida katta bo'ldik. Qurvaqadan ham botqoq qalay desa zo'r dedi, klass dedi. Lekin Layli chetdan qaraydi-da, qurvaqani ushab, chayib-chayib o'tib ketib qolmasa bu yomon joyi deb keyin yedi. Misol uchun deyman-da endi o'zimcha o'xshatish. O'shancha chet eldan kelgan o'rtog'ingizlar, tanishingizlar u yerda yashagandan keyin bu yoqqa kelgan paytda nimalarnidir qiynalib boshlaydi. Yo pul o'tkazmalaridan, yo transportdan, yo qanaqadir kofisidan, yo bir ichib yurgan limonadidan, yo vitaminidan, yo dorisidan, yo ovqatidan, yo kiyimidan, nima bo'lsa hamda, yo qanaqadir servis dastavkasidan, bir narsalardan qiynaladi. Mana shu narsaga rosa o'rganib qolgan edim Amerikada yoki Angliyada. Shu narsa yo'q O'zbekistonda. Qiynalib ketdim desa, to'xta deysizlar-da. Shartta g'oyani yozasizlar. Shartta g'oyani yozasizlar, sekin obrabotka qilib boshlaysizlar u narsani. Ustida ishlab boshlaysizlar. Endi u yoqda bo'lgan narsa, u yoqda yurib ketgan narsa bizga ham keladi, bizda ham yurib ketadi-da, vaqt o'tib. Biz 4 yil oldin Turkiyadan Zuhra degan bitta brendda generalni direktorini ishxonaga headhunting qilib olib keldik. Olib kelib oldik-da o'zimizga Yaskana buni brend qilasan dedik. Boyga odamning fikrlariga bizni boshida moslasha olmadik-da, gaplariga, o'ylashiga-da. Keyin ingichka torshim kiyadi, mana bunda yopishib turadigan lasinaga o'xshaydi. Katta krossovka kiyadi. G'alati-g'alati gaplar. Hayt bir erkakka o'xshar normal ishton kiydi dedim. Yo'q dedi, ko'rsa 3 yildan keyin hamma o'zbeklar shunaqa kiyadi dedi. 3 yilga bormadi. 2 yildan keyin kaltashim moda bo'ldi bizda. Torshim. Tor va kalta. Tor va kalta. Shu narsa moda bo'ldi. Naskisiz obuv kiyishlar, nima bo'lib ketdi shu narsa bir pasda. Yo'q, o'zi naskisi bor, ichida ko'rinmaydiganda kalta. Kiygan paytda xuddi kiymagandek bo'ladi.